Mana bu uyumuzun içkari görünüşü. Travertin toştan bo'ldi fasadi. Sokurları tam brown'dan bo'lgan. Bunu ya bizor qilib beramiz. Suxlo montaj bo'libdi bu yo'q. Kolonnalar ham juda ham chiroyli chiqdi. Ko'pchilik negatif yozsa ham kafelchilarimizga bitta foydali maslahat bermoqchiman. Hozirgi kunda toshga o'xshagan, granitga o'xshagan kafellarimiz chiqqan. Hozir buni terish qanaqa jarayonini ko'rsatib beraman. Buni terishdan oldin bitta resyumkasini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, qomatli bo'ladi. Bitta ko'rsatib, bitta ko'rsatib.